Shayton oldaydi. Hani yozsan deydi. O'lgisan deydi. O'ynab ol deydi. Umringda bir marta bo'ladigan to'y. Bir chiqsan chiqibsan do'sha mashinaga. A keyin nima qilib olasan? To'ba qilib olasan. Keyin nima qilib olasan kelin deyam? Rozi bo'ladi hayotidan. Qancha bo'lsa ham qoladi. Ishini jamlaydi. Ishini boshi bor, oxiri bor. Dunyo unga oqib keladi. Vaholanki u behojat bo'ladi u narsadan. Keptimi? Ha, bo'pti. Alhamdulillah. Haligi karra deb qo'yinglarda tushunish uchun osonroq. 2 kere 2 bo'lsa 4, 3 kere 3 bo'lsa 9. Shuni haqiqat bu. Agar o'xshatish mumkin bo'lsa. Qur'on o'qmoqchimisiz? Ham arabcha, ham kirilcha Qur'oni Karim. Namoz o'qishni to'liq o'rganmoqchi bo'lsangiz, ajoyib ustoz jan namozlari. Yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizni xursand qilmoqchi bo'lsangiz, ushbu go'zal sovg'alar. 500 xildan ortiq islomiy go'zal to'plamlar. Shu qatorda arabcha, kirilcha Qur'on kitoblari, tak qismida joy namoz, elektronika toshli tasbihlari hamda zamzam suv mushkamarlarigacha mavjud. Asosiysi ushbu mahsulotlarimizni Rossiya hamda O'zbekiston bo'ylab yetkazib berishni tavsiya qilamiz. Zakaz berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali murojaat qilishingiz mumkin. Dastlabki xizmatlarimiz barcha shaharlar bo'ylab. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Man ta'allama al-Qur'ona matta'ahu Allohu bi aqlihi hatta yamut." Anas roziyallohu anhudan kim Qur'onni ta'lim olsa, shu kishi to vafot etgunicha Alloh uni shu kishini o'zini aqli bilan ne'matlantiradi. Ya'ni Qur'on Alloh taoloning mo'jizasi. Inson Qur'onni ta'lim olar ekan esi ketib qolmaydi. Qaraganda ham, yoshi ulg'iganda ham es hushi joyida bo'ladi. Chunki bilasizlar birodarlar, Alloh taoloning bergan ne'matlari son-sanoqsiz. Ana shu ne'matlardan bittasi, qadrlilardan bittasi, hammasi ham qadrligi aql. Agar insonning hamma yog'i joyida bo'lib, aqli bo'lmasa, komil bo'ladimi bu inson? Demak, Qur'onni o'rganishlik bilan insonning aqli komil bo'ladi. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitob va lam yaj'al lahu ayvaja. Bu Qur'onda birodarlar biron bir egrilik yo'q. Biron bir adashlik, xato, haddidan oshishlik, kamchilik, g'ofillik yo'q. Modomiki Alloh azza va jallaning kalomimi, Alloh komil zot, benuqson zot. Demak, Alloh taoloning kalomi ham shunday bo'ladi. Hammamiz bilgan, ko'pchiligimiz bilgan Mulk surasi. Astaydu billah, allazi xalaqa sab'a samawati tibaqo. Ma taro fi xalqir rohmani min tafavut. Farji'i al-basara hal tara min futur? U Alloh azza va jalla. 7 osmonni ustma-ust qilib yaratgan zotdirki, siz u Rahmonning mehribon zotning yaratishida biron tafovutni, nuqsonni ko'rmassiz. Alloh taolo nimani yaratgan bo'lsa, komil suratda yaratgan. Endi ko'zingizni yana samoga qaytaringchi, unda biror futur yorug'ni ko'rurmisiz? Osmonga qaraganimizda bir o'ylab ko'rganmizmi, qayer ulangan ekan shuni deb. Buni kim yaratgan? Har qanday aybdan pok bo'lgan, mukammal qudrat egasi bo'lgan Alloh azza va jalla yaratganmi? Demak, bu osmonda biror bir yorug' futur bo'lmaydi. So'ngra ko'zingizni yana qayta-qayta samoga qaytaring. Ko'zingiz sizga charchab, holdan toygan holda qaytur. Lekin Alloh taoloning mahluqidan, mana shu osmondagi mahluqidan biror nuqsonni topmas. Osmon, koinot Alloh taoloning mahluqi. Qur'on Allohning kalomi. Komil bo'lgan Robbimizni mahluqlari mukammal bo'lgandek birodarlar, yaralishida. Allohning kalomi ham mukammal. Nuqson kamchiligi yo'q. Birodarlar, kitob borki, unda bir adashlik albatta bor. Faqat Qur'onda yo'q bu narsa. Eng zo'r shoir bo'lsin, eng zo'r adib bo'lsin, eng kuchli yozuvchi bo'lsin, albatta bitta kitobining o'zida bir necha marta bir qarama-qarshiliklar chiqadi. Faqat buni biz e'tibor bermaymiz. Chunki Alloh taolo o'zining kitobidan boshqa har qanday kitobni nuqsonli bo'lishini xohladi. Faqat Qur'on benuqson. Bu Qur'on bizga nimani o'rgatadi? O'limni borligini eslatadi. Azizlik bilan birga xorlik borligini eslatadi.
Har bitta ishni hisob-kitobi borligini eslatadi. Har bitta ishni kuzatuvchisi bor ekanligini eslatadi va qiyomat kunida har bitta qilingan katta kichik ishni mukofot yoki jazosi borligini eslatadi. Birodarlar, doim bir xil bo'lavermaymiz. Yoshlar hozirgi quvvatimiz vaqtincha. Chunki otalarimizga quloq solsangiz, bular ham sizlarga bizlarga quvvatli bo'lgan. Zehnlari bunaqa bo'lmagan hozirgidaqa. Xotirasida bir narsa turmaydigan bo'lib qolgan. Siz bilan bizniki ham shunday. Biz ham qariymiz, Alloh nasib qilsa. Alloh nasib qilsa, qarilikka yetsak. Biz ham zaif holatga kelamiz. Bizni ham ortimizdan o'lim farishtasi xarador bo'lib keladi. Ana undan keyinchi? Ana undan keyin abadiy rohat bo'ladi yoki abadiy azob bo'ladi. Qur'on bizga nimani ta'lim beradi? Bugungi kuning bilan aldanma deydi. Bugungi kun bilan aldanma. Chunki bugungi kun hozir bor, ertaga yo'q bo'ladi. Ibrat ertangi kun bilan bo'ladi. Haqiqiy yutgan odam, birodarlar, yeb ichib yaxshi yashab ketgan odam yutdi emas. Mana shu vaqtincha dunyoda oxiratiga ishlab qolgan odam yutdi. Kim yoshligi bilan aldanib qolyapti? Kim boyligi bilan, kim mansabi bilan? Alloh taolo siz bilan bizni mana shu kitobida ogohlantirib aytadiki, astaidu billah, fala tagurrannakumul hayatu dunya va la yagurrannakum billahil g'urur. Bas, hargiz sizlarni hayotda dunyo aldab qo'ymasin. Va hargiz sizlarni g'urur, ya'ni shayton aldab qo'ymasin. Shayton oldaydi. Hali yozsan deydi. O'lgisan deydi. O'ynab ol deydi. Umringda bir marta bo'ladigan to'y. Bir chiqsang chiqibsan-da o'sha mashinaga. Keyin nima qilib olasan? To'ba qilib olasan. Keyin nima qilib olasan kelin deyam? Ha, tarbiyalab olasan. Oldab qo'ymasin birodarlar. Oldab qo'yib umringda bir marta bo'ladigan to'yingni ma'siyat gunohga to'ldirasanmi? Isrof bilan o'tkazasanmi? Shayton mana shunday deb oldi edi. Inson g'ofil bo'ladi, adashgan bo'ladi, chalg'igan bo'ladi. Dunyoni dirham, dinoriga, dunyoni shahvatiga, zeb-ziynatiga aldangan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan mana imomi Termiziydan keltiriladi hadis. Rasululloh aytadilar. Qarang, kitob bizga nimani ta'lim beryapti? Televizorda yasagan televizorda ham boshiga nima qo'shib beradi? Uz lillahil masalul a'la. Instruksiya po primeniyeniyu deydi. Olasiz, bilasiz, to'rtta knopkasini ishlatishi bilan nima yoqishni bilasiz, kanaldan kanalga olishni bilasiz, ovoz shuni bilasiz. Ichida bir dunyo funksiyasi bo'ladi. Agar kitobini tashab qo'ysangiz, bu televizorni ichidagi imkoniyatini 90% ni ishlata olmaysiz. To'g'rimi? Masalan, telefoninglar bor, oddiy qo'lingizdagi. Kim aytadi men ichidagi imkoniyatini 90% ga ishlata olaman deb? Oz nima qilar? Alloh taolo koinotni yaratdi, insonni dunyoga keltirdi va mana shu koinotda qanday yashash kerakligini Qur'onni tushunib o'rgatib qo'ydi. Endi odamlar Qur'onni bir chekiga qo'yib qo'yib, o'zi bilgandaqa yashayapti, o'shuning uchun o'zi bilgandaqa yashayapti. Topgani ham norozi, topmagani ham norozi. Bori ham ming'ilayapti, yo'g'i ham ming'ilayapti. Sog'i ham shukr keltirmayapti, kasali ham shukr keltirdi. Chunki Alloh taolo bergan kitob bo'yicha yashaganida zo'r bo'lar edi. Qarang, qanday yashash kerak edi. Payg'ambarimiz aytadilar: Man kanatil akhiratu hamma ja'alallohu ghinahu fi qalbihi. Kimning g'ami oxirat bo'lsa? Kimning g'ami oxirat bo'lsa, ya'ni dunyoga kelishdan maqsadi Allohning roziligi. Hamma ishidan maqsadi Allohning roziligi bo'lsa, nima bor unda? Unda nima bor? Alloh boylikni, ya'ni xotirjamlikni uning qalbiga joylab qo'yadi. Rozi bo'ladi hayotidan, qancha bo'lsa ham qoladi. Ishini jamlaydi. Ishini boshi bor, oxiri bor. Dunyo unga oqib keladi, vaholanki u behojat bo'ladi u narsadan. Keptimi? Ha, bo'pti. Alhamdulillah. Endi va man kanati dunyo hamma ja'alallohu faqrahu bayna aynayhi. Ammo endi kimning g'ami dunyo bo'lsa, unda nima bor? Haligi karra deb qo'yinglarda tushunish uchun osonroq. 2 kere 2 bo'lsa 4, 3 kere 3 bo'lsa 9.
Shuni haqiqat bu. Agar o'xshatish mumkin bo'lsa. Agar oxirat g'ami birinchi o'rinda bo'lsa, hamma g'am tashvishing Allohning zimmasiga. Agar hamma g'aming dunyo bo'ladigan bo'lsa, unda nima bor? Kimning g'ami dunyo bo'lsa, Alloh uning ikki ko'zini o'rtasiga uning faqrligini bitib qo'yadi. Farqi yo'q qo'lida qancha dunyo borligi. Bu faqr deb peshinasi yozib qo'yilgan. Akalar, biram-biram katta korporatsiyalarda prezidentlari bor. Biram-biram katta bir konsernlarda xo'jayinlari bor. Yetmaydi shularga. Agarchi o'sha bosib qo'ygan pulini nondonida yeganida qog'ozini u sarf qilib pas tugamas edi. Lekin nimaga yetmaydi ularga? Alloh payg'ambarimiz aytib qo'yapti Qur'on bergan ta'lim bilan. Chunki uni g'ami nima edi? Muncha bo'lsa yetardi deysiz. Bo'ydoqchilikda. Bitta mashina bo'lardi. Abir. To'rtta mashina bo'lsa abir. Bo'ldi. Bo'lganlar qo'l ko'tarmanglar. Yetdimi? Yetmadi. 20 ta dedingiz, yetdim. Yetmaydi chunki payg'ambarimiz aytib qo'yapti bu hayotning formulasini, agar aytish mumkin bo'lsa. Agar g'aming dunyo bo'lsa, hech qachon boy bo'lmaysan. Chunki doim nima qilaveradi? Yetmay turaveradi. Alloh uni ishini sochib qo'yadi. Dunyodan esa faqat unga yozilgan narsagina yetib keladi. Demak, bu Qur'on siz bilan bizga mana shu hayotni, koinotni yaratgan zot Alloh azza va jallani ta'limotini beryapti. Qanday yashashligimiz kerakligini Qur'on siz bilan bizga ta'lim beradi. Dunyo ne'matlarini birodarlar oxiratda ne'matlarga hargiz taqqoslab bo'lmaydi. Mana o'tgan darsimizda aytdik, hozir bir yengil qilib takrorlab qo'yamiz. O'tgan darsimizda nima bilan tugatdik darsimizni? Kim esida bor? Guruch sanadik. Qoshiqda bizga bug' deydi sanadik. Eslaysizlar? Alloh taolo haqiqiy yutuqqa yetgan bandalar oxiratda yetishligini xabarini bergan. Dunyoda yetmay qolishi mumkin, xo'p. Dunyoda topolmay qolishingiz mumkin, xo'p. Lekin bu yutuq yoki yutuq emas bu. Dunyoda Allohni tanimasdan o'tganlarning oqibati nima bo'ldi borgan joyi? Aytinglarchi. Mana haqiqiy yutuq bugungi kun bilan aldanib qolmaslik. Qiyomat kunida najot yetishlik. Mana shu haqiqiy yutuq. Dunyodan chiqib ketayotganda jannatiylar qatoriga kirib borishlik haqiqiy yutuq. Odamlarning ko'plari mana shu narsadan bexabar, Robbilidan g'ofir qolyapti. Kitobdan bexabar, uni hukmlariga amal qilishlikdan g'ofir. Dunyoda inson yana ham soddaroq misol, mana elektrichisi va tok o'zini umumiy qoidasi bor. Butun dunyoga bir xil ta'sir qiladi. Izolyatsiyasi bo'lish kerak. Bez izolyatsiya uni ushlab bo'lmaydi. Mana umumiy qoidalari bor 1 2 3 4. Rioya qilmasangiz tok nima qiladi? Deb qo'yma, yosh katta odam ekan, urmay buni deydimi? Demaydi. Qo'lingiz deb ketdi tepadi. Adashib ketsangiz ham tepadi. Unga baribir. Chunki qoida shunaqa. Agar inson dunyoda Alloh taoloni tanimasa, Allohning hukmi bilan yashamasa, albatta halokatga uchraydi. Dunyoda halokat, oxiratda halokat. Dunyodagi halokat nima? Davosi yo'q kasal. Va hech qachon to'ymaydigan qalb. Hech qachon to'ymaydigan qalb. Birin-ketin kelayotgan musibatlar, tugamaydigan orzu-havaslar, hayotdan norozilik, yana Alloh bilgan boshqa bir musibatlar. Masalan, bir odam nimaga riboga pul oladi? Tijoratini nima qilish uchun? Yo'q. Yo'q. Ha, katta etirish uchun. Nima, yetmayotdimi? Yuboradi. O'sha kunlik tirishligini topib, qonnini, bola-chaqasini to'yg'izayotdi. Faqat nima bo'lmayotdi? Ona oladaqa qila olmayotdi. Onondaqa mashina minolmayotdi, onondaqa 10 ta mashina bilan to'yga chiqa olmayotdi. Aytayapmiz, kitob bo'yicha yashamasa insonda qalbi to'ymaydi hech qachon. Yaxshi niyatda oladi, yaxshi niyatda
kichkinagina kredit oladi, keyin ham bu yoqqa katta bo'lib ketadi. U kreditni yopish uchun yana nima oladi bu yerdan? Yana bitta kredit oladi. Aytayapsiz-ku, Allohning kitobidan chiqib ketgan odam bitta musibatdan chiqsa, ikkinchisiga tushadi kattarog'iga. Shuning uchun kitob bo'yicha yashagan odam hayotdan o'zi rozi bo'ladi. Inechi odamlar chuchurani xomsanaydi. Alloh taolaning arqoni uzun. Alloh taolaning qozoni qaynaydi, sekin degan gaplarimiz bor. Qarang-da, ana shu Alloh taolo aytgan qonundan chiqib ketgan odamlar vaqt o'tishligi bilan oxiri nima bo'ldi? Ana shu riboga pul olayotgan paytda xursand ko'zlari bilan suratga tushadi. O'tgan safar ham aytdim. Xursand ishlar yurishligi uchun qandaydir kredit oldi, pul oldi. Birodarlar, 2 yildan keyin holini so'raylar o'sha odamni. 3 yildan keyin so'raylar, nima bo'ldi holati? Olayotganda xursand edi. Oqibati nima bo'ldi? Biz aniq aytar edik, olayotganda chataq bo'lasan dedik. Qayerdan bilasan sen? G'aybni kim biladi deysan o'zing? G'aybni Alloh biladi deysan-ku. Qayerdan bilasan sen 2 yildan keyin nima bo'lishini? Ey birodar, Allohning kitobida kim riboga pul olsa, fa'zanu biharbi minalloh, Alloh bilan urushlikka tayyor tursin degan. Payg'ambarimiz aytgan, riboga kim pul olsa, Alloh va payg'ambar bilan urushaman degan bo'ladi degan. Alloh bilan urushi bo'ladimi? Nima haqida gaplashyapmiz o'zi? Kahf surasini tafsirini qilyapmiz. Nima demoqchimiz? Alloh taolo bu kitobni tushirdi hayotda qanaqa yashash kerakligini o'rganishligimiz uchun. لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Uzot kofirlarni o'z huzuridan keladigan qattiq azobdan qo'rqitish va yaxshi amallar qiladigan mu'minlarga o'zlari abadiy qoladigan go'zal mukofot, jannat xushxabarini berish uchun tushirdi. Demak, ikkita narsa aytilinyapti. Kofirlarni jahannamdan ogohlantirish uchun tushirdi kitobni. Ikkinchisi, mu'minlarga abadiy jannat borligini bashoratini berishligi uchun. Demak, insonlar bu oyatlarni oldida ikki xil o'rinda turadi. Yo jannat bashorat qilingan mu'minlar qatorida bo'ladi, yo jahannam bashorat qilingan kofirlar qatorida. Uchinchisi yo'q. Uchinchisi yo'q. Demak, Allohning kitobi bilan yashagan mu'minga bitmas tuganmas cheki yo'q, oxiri yo'q jannat va'dasi aytildi. Qaytarib qo'yamiz o'tgan safargi so'zimizni. Bir qoshiq bug'di necha dona dedik? Sana ham chiqdi, chiqqanlar bo'lgandi. Bitta odam sanadimi? Nechta chiqdi? Bir qoshiq, katta osh qoshiq bug'di edi, sanasa donasi 1.5 ming dona chiqdi, amakimiz aytyapti. Endi ana shu bir dona bug'di edi. Ezib un qilganda nechiga bo'linadi? 1000 ga bo'linar. Bir qoshiqda qancha bo'ladi un? Bir qopda qancha bo'ladi un? Har bittasini yilding. Necha yil bo'ladi bu? Bir odam chuqur nafas olib 100 milliard, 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 milliard desin. Yana bitta chuqur nafas olsin. 100 trillion, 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 trillion desin. Bitta odam tug'ilgan kunidan o'lgunicha 100 trillion, trillion desin. Necha bo'ladi? Lekin baribir o'sha raqamda ati bo'ladi. O'sha oxirgi nol bo'ladi, cheki bo'ladi. Ammo oxiratda oxiri yo'q, birodarlar. Oxirat diyorining cheki yo'q. Aytinglar-chi, 70 yil, 80 yil zo'r obod hayot kechirib turib, abadiy cheki yo'q jahannamda qolib ketishlik arziydimi? Nuh alayhissalom 950 yil yashadi. Qani u kishi? Abadiylikni oldida 950 nima degan narsa? Siz bilan bizga Alloh taolo 60 yil, 70 yil umr berdi. Kelinglar shu 60 yil, 70 yilda Allohga qulchilik bilan o'tkazaylikda oxirat diyorida Alloh taoloning aziz mehmonlari qatorida bo'laylik. Shuning uchun hukamolardan biri aytgandek, ey o'g'lim, oxiri jahannam bo'lgan rohatning nimasi rohat? Oxiri jannat bo'lgan mashaqqatning nimasi mashaqqat? Modomiki agar siz bilan biz dunyoda yashab, oxiri jannat bo'lsa hayotimiz natijasi. Va dunyodagi mashaqqat qaysinisi mashaqqat bo'ladi? Va dunyoda zo'r yashasangiz oxiri jahannam bo'ladigan bo'lsa, bu rohatning nimasi rohat, birodarlar?
قل متاع الدنيا قليل. الله تعالى aytadi, ey Muhammad, ularga ayting, dunyo matosi ozginadir. Dunyo matosi ozginadir. Agar yer yuzidagi hamma boylik bitta odamniki bo'lganda ham Alloh nima deyapti? Bu matodi ozgina deyapti. Kim biladi? Biz bilamizmi? Alloh biladimi? Shunaqa puli ko'p deydi, o'zi ham bilmasa kerak qanchaligini deydi. U siz bilan bizga o'xshagan odam berayotgan o'lchov ko'p deyapti. Alloh nima deyapti? Bitta odamni puli demayapti. Mata'ud dunyo, dunyoni hamma puli arzimagan. Ozgina. Sizlarga berilgan narsalar faqat hayotda dunyoning mato va ziynatlaridir. Alloh huzuridagi ajr va mukofot esa yaxshiroq va boqiyroqdir. Axir aql yurgizmaysizlarmi? Firavn. Qur'ondagi go'zal qissalardan Musa alayhissalomni mo'jizasini ko'rishganidan keyin Firavnning 40 ta sehrgari iymon keltirishdi. Shart iymon keltirishdi. Shunda Firavn, men ruxsat bermasdan turib senlar unga iymon keltirishdingmi dedi. Ya'ni hali tug'yondi. Men ruxsat bersam kalima keltirishing kerak deb turibdi. Firavn aytdi. Unga men izn bermay turib iymon keltirdingizmi? Shak shubhasiz u sizlarga sehr o'rgatgan kattangizdir. Bas, endi albatta oyoq qo'llaringizni qarama qarshisiga kesurman va sizlarni xurmo shoxlarga osurman. Ana o'shanda qaysinimiz, ya'ni meningmi yoki Musoning xudosining azobi qattiqroqmi, uzunroqmi bilib olursizlar dedi. Mana endi senlarni azoblab o'ldiraman, ko'ramiz kimi azobi qattiqroq dedi. Ular dedilar. Kimlar? Iymon keltirgan sehrgarlar. Bizlar hargiz o'zimizga kelgan aniq hujjat mo'jizani va bizlarni yaratgan zotni qo'yib seni tanlamaymiz. Bas qiladigan hukmingni qilaver, sen faqat mana shu dunyodagina hukm qurursan. Qanaqa mansabing bo'lsa, qanaqa quvvating bo'lsa, nima qo'lingdan kelsa qil, chunki sen faqat mana shu dunyoda bir ish qila olasan. Savol. Qani Firavn hozir? Qani o'sha iymon keltirgan sehrgarlar? Firavn 100 yil yashadi faras qiling. O'zi o'sha o'zini zamonidagi mutloq podshoh edi. Mutloq hukm qo'lida edi. Savol. Qani ular hozir? Firavn yutdimi zulm qilib, mu'minlarni qatl qilib yoki zulm ko'rib, qatl bo'lib sehrgarlar, iymon keltirgan musulmonlar yutdimi? Shuning uchun birodarlar oldanib qolmaslik kerak pulimizga, mansabimizga, kursimizga. Chunki Alloh taoloning huzuriga borganda birodarlar bir xil turamiz. Nima deylar? Qabrga yo bir narsa bilan qo'shib ko'miladimi? Dunyoga qanday kelgan edik? Bir xil-a? Chiqishligimiz ham bir xil. Demak, haqiqiy yutuq dunyodan chiqib ketayotganda Alloh taoloning rizosini topib chiqib ketishlik. Mayitni qo'yishadi qabrga. Mayit uni dafn qilayotganlarni, tashayotgan tuproqlarni ovozini eshitib yotadi. O'shiga qo'yib ko'ringdi o'zingizni bir xayolan. Kafanlashdi, oxirgi yo'lakni qo'yishdi, turpoq tushdi, qorong'i bo'ldi. Eshitib yotibsiz. Nimalardan pushaymon bo'lasiz? Nimalarga quvonasiz? Qop ketgan mod dunyoingiz sizga keladimi? Nimani ham tashvishida bo'lasiz? Oxirgi odamning oyoq tovushi ham ketdi. Kim qoldi? Alloh taolay aytadi shunda. Ey banda, tuproqqa qo'yishdi. Yolg'iz qoldirib ketishdi. Birortasi qoldimi yoningda? Agar qolganda ham senga foydasi bormidi? Endi faqat men borman. Men hargiz o'lmayman, abadiy tirikman. Kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Yer yuzidagi barcha narsa foniydir. Hamma narsa. Siz bilan bizdan foniymiz, mansabi, moli, dunyo, fitna, azob hamma yo'q foniy.
buyuklik va karam sohibi bo'lgan Parvardigoringizning yuzi o'zigina mangu boqiy qolur. Qul mata'u dunyo qalil. Ayting ey Muhammad, dunyo matosi ozgina. Qolut taxadallohu valada. Va yunzirallazina qolut taxadallohu valada. Bu kitob yana nimaga tushdi? Mo'minlarga abadiy jannatni bashoratini berish uchun tushdi va Allohning balosi bor degan kimsalarni qattiq azobdan ogohlantirishlik uchun tushdi. Mana bilasizlar birodarlar, nasorolar Allohning o'g'li bor deyshadi. Alloh taolaga tuhmat qilishadi. Alloh taolaga bo'xton qilishadi. Ular Allohning balosi bor dedilar. Ularda bu haqida bilim yo'q. Qur'on bizga bilmagan narsamizni gapirmaslikni buyurdi. Musulmonlardan faqat bilgan, aniq hujjat dalili bor narsani gapiradi. Shuningdek o'zlarining ham, ota-bobolarining ham biron bilim ma'rifati bo'lmagan holda ularning og'izlaridan chiqqan so'z og'irdir. Ular faqat yolg'on so'zlaydilar. Allohning balosi borligi haqida ularga bir hujjat dalil keldimi? Yoki ular to'qib olishdimi? Musulmon odamni boshqalardan farqi shunda. Qur'ondan dalili bo'lmasa, bu narsani halol ham demaydi. Sunnatdan dalili bo'lmasa, biror narsaga fikrini bildirmaydi. Biz o'sha panatkamiz bilan gapirib qo'yamiz, bu noto'g'ri deb qo'yamiz. Qayerdan bilasan noto'g'riligini sen? To'g'ri noto'g'riligini kitobi sunnatdan, ulamolarning fatvolaridan, ijmodan, qiyosdan xabari bor bo'lgan domlalar aytishi kerak. Yo, bo'laveradi. Bo'laveradi. Men roziman, olib ketib bo'ldi. Qayerdan bilasan bu narsa senga mumkinligini? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini qavmi, mana Makkada nozil bo'lgan deb aytdik. Quraysh iymon keltirmayotganligini ko'rib qattiq bundan azob chekardi. O'zini qabiladoshlari islomni qabul qilmayotganligidan juda bir norozi bo'lib, o'zini o'zi bir kuydirardi payg'ambarimiz. Alloh taolo aytadi: فَلَعَلَّكَ بَاخِئٌ نَفْسَكَ عَلَى آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. Ey Muhammad, agar ular ushbu so'zga, Qur'onga iymon keltirmasalar, ehtimol siz ularning ortidan afsus nadomat bilan o'zingizni halok qilursiz, bunday qilmang deyapti. Bunday qilmang. Sizni ishingiz yetkizib qo'yishlik. Ularning hidoyatiga siz javobgar bo'lmaysiz. Shuning uchun birodarlar, biz atrofimizdagi odamlarga haqni bayon qilamiz, tushuntirib qo'yamiz, qilish qilmaslik ixtiyori. Bizning qo'limizda majbur bo'lib qildirishlik yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Alloh taoloning bandalarining ichida eng qalbi rahim shafqatli bo'lgan kishi. 38-39 juma gaplashdik payg'ambarimizni qanchalik rahmatli zot bo'lganligini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Va inna ab'adan nasi minallohi al-qalbul qasi." Ibn Umardan Allohdan odamlarning uzoqrog'i qalbi qattiqrog'i. Sizni atrofingizdagi odamlarga qalbingizni shafqatli bo'lishligi, rahimdil bo'lishligingiz Allohga yaqin ekanligingizning dalili. Qaytaramiz. Sizni atrofingizdagi odamlarga rahim shafqatli bo'layotganligingiz sizni Allohga yaqin ekanligingizni belgisi. Endi teskarisi, atrofdagilarga shafqatsiz bo'layotganligimiz, qalbimizni qattiq bo'layotganligi bizni Allohdan nima bo'layotganligimiz uzoqligimiz alomati. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Allohga eng yaqin banda bo'lar ekan, demak butun mahluqotlarga eng shafqatli kishi edi. Shuning uchun o'zini qavmi iymonga kelmagan paytda Rasululloh kuyinib ketgan. Alloh taolo aytibdi: "Joningizni jabborga bermang. Hadib o'ylanavermang. Sizdan nima qilishlik? Yetkizib qo'yishlik." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nafaqat odam bolasiga, balki butun mahluqotga shafqatli bo'y. Mana qarang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldida bir odam qo'y so'yayotdi. Qo'ydi so'yibdi, nariga qo'yxonada turgan sherga ko'rib turuvdi. Payg'ambarimiz bundan qattiq g'azablanib,
onu ikki marta öldürmoqchi misan dedi. Ya'ni sherigini soyayotganligini ko'rgan hayvon azob chekadi, qiylanadi. Keyin uni ham soyadi. Ko'zini to'sib, ko'zini panaga olib turib, to'sib turib qilmabsan dedi payg'ambarimiz kimga shafqat qilyapti? Hayvonga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohning eng suyukli bandasi, Allohga eng yaqin banda. Shuning uchun hammaga nima bo'lgan? Ey ukalar, qalbimiz qatib ketyapti, shafqatli bo'laylik bir-birimizga. Odamlar faqat o'zini bolasiga shafqatli bo'ladi, o'zini aka-ukasiga bo'ladi. Musulmonlar hammaga nisbatan. O'zingizdan kichkinalarga dag'al muomala qilyapsizmi? Qo'pol muomala qilyapsizmi? Shafqat yo'qmi? Bilingki, Allohdan uzoqsiz. Bu qoida bu, birodarlar. Qoida. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar, agar biror jonivorni so'ysanglar, pichoqlarni o'tkir qilinglar. Jonivorni rohatlantiringlar, ya'ni qiylanmasdan so'yilsin. Qoida atrofdagi odamlarga siz bilan bizni shafqatli bo'layotganligimiz, siz bilan bizni Allohga yaqin bo'layotganligimiz belgisi. Atrofimizdagi odamlarga shafqatsiz, qattiq dil bo'layotganligimiz bizni Allohdan uzoq bo'layotganligimiz belgisi. Inshaalloh Kahf surasining tafsirini keyingi darsimizda davom ettirgan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astag'firulloh li va lakum. Assalomu alaykum, Kavsar TV'ning ilmgachon ko'k obunachilari. O'zimigrant servis sizga xizmat turlarini tanishtirib o'tadi. Deport va zabretingizni tekshirib turmoqchi bo'lsangiz, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Bularga sizning deport va zabretingiz qachon kim tomonidan qo'yilganligi, qaysi modda asosida qo'yilganligi, qachon ochilish kunigacha va jarimalar barcha ma'lumotlari bilan taqdim etamiz. Deport va zabretlarni ham ochib beramiz, albatta qonuniy yo'llar bilan. Registratsiyangiz bazada bor yoki yo'qligini tekshirib beramiz. Bizda hammasi halol va ishonchli. Murojaat uchun telefon WhatsApp yoki Telegram orqali ekranda ko'rsatilgan telefonlarga bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum yurtdoshlar. O'zmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.